bismillahi rohmani rohim alhamdulillah vaau bad alloh subhan va taolodan maza so'rab biz addau vaddava kitobini o'qishda davom etamiz fasl ya'ni bo'lim gunoh uqubatlardan biri gunoh gunoh qilgan yani odamdan maqtov ismlarini sharaf ismlarini sug'urib oladida uni o'rniga xorlik va zorlik ismlarini unga kiydiradi ya'ni undan tortib oladigan ism qarang ismal fslimo'in bu gunohkor odamdan mo'minlik ismini olib qo'yadi yaxshilik qiluvchi degan ism muhsin degan ism taqvodor itoat qiluvchi ollohga tavba qilib qaytuvchi vali ollohni valisi vara parhizkor va muslih isloh qiluvchi obid ibodatgo'y xoif ollohdan qo'rquvchi ko'p tavba qiluvchi toyib pokiza rozi bo'lingan degan shu kabi yaxshi yaxshi ismlarni olib qo'yadi undan va endi uni o'rniga unga fojir ismini kiydiradi fojir osiy xilof qiluvchi yomonlik qiluvchi mufsid fasod buzg'unchi iflos yomon ko'rilgan ya'ni g'azabga uchragan zoniy zinokor o'g'ri qotil yolg'onchi kazzob xoin luttiboz luttiboz deb turib lut alayhissalomni emas o'sha qavmga nima qilib aytiladi lut va xiyonatchi sire rahmni uzadigan va shunga o'xshagan ismlarni unga kiydiradi u qilgan ishiga qarab palonchi masalan solih bir mo'min odamni falonchi deb mo'minligi bilan yaxshiligi bilan eslash qayedayu falonchi alkash deyish qayda masalan mana bu narsa yomon nom qoldirish bu mana bu ismlar fusuq ismlari bo'ladi mana bu fusuq ismlar iymondan keyingi fusuq ismi naqadar yomon deydi alloh taolo ya'ni odam mo'min bo'lgandan keyin fisq ismini o'ziga kasb qilib olishi judayam yarashmabdi bu ish bo'lmagan ish u mo'min bo'lgandan keyin bu shunday bir <laughs> ismlarki ya'ni jazo beruvchi zot ollohni dayon <laughs> dayon allohni jazo beruvchi <laughs> degan sifatida bu jazo beruvchi zotni g'azabini keltiradigan ismlar <laughs> bular va insonni do'zaxga kirishini keltirib chiqaradi va xorlik va zorlik hayotini keltirib chiqaradi ana ismlar bo'lsa mo'min muhsin yaxshi ismlar rahmonni rozichiligini jannatlarga kirishni va bu bilan ismlangan odamlarni boshqa butun odamlar ustida ularni sharafli bo'lishini olib keladigan sababchi bo'ladigan ismlar bular bunga nima bilan erishdi odam toat bilan yani anai ismlarni nima bilan oldi masiyat bilan oldi <laughs> agarda mana shu masiyatlarni uqubatida o'zi mana shu ismlarga haqli bo'lish va bu ismlardan kelib chiqayotgan narsalarga haqli bo'lishdan boshqa narsa bo'lmaganda ham o'zi aqlda bu masiyatdan qaytaruvchi narsa o'zi yetarli bo'lardi ya'ni aql o'zi bunday qaraganda men shu bitta masiyatni qilsam bir umr palonchi alkash degan nomni olib ketaman dunyoyu oxiratda nima keragi bor deydida hali boshqa azobini qo'ying mana shu bitta nomni o'zi ham mana buni o'zi ham o'zi yetardi vysavai <laughs> toat <laughs> agar toatni savobida mana shu ismlarga erishish va bu ismlardan kelib chiqayotgan ma'nolarga erishishdan boshqa narsa bo'lmaganda ham aqlda shunga buyuruvchi narsa o'zi yetarli darajada bo'lardi amirun biha degani shu narsa toatlarga buyuruvchi o'zi aqlda o'zi yetarli bo'lib turardi lekin lekin olloh bergan narsani man qiluvchisi yo'q ekan olloh man qilganni beruvchisi yo'q ekan olloh uzoqlashtirgan odamni yaqinlashtiruvchi bo'lmaydi olloh yaqinlashtirgan odamni uzoqlashtiradigan odam bo'lmaydi kimniki agar olloh xorlasa uni hurmatlaydigan odam topilmaydi zero olloh xohlaganini qilar ekan ya'ni likulli saqitotin laqito degandek lekin xohlang xohlamang har bir narsani o'zini qiladigan odam bo'lar ekan aksar odamlar mana yani shu yomon ismlarga loyiq aksar odamlar illamani <laughs> rohima robbi ho'p bo'lim yana gunoh uqubatlaridan biri gunoh xususan ya'ni bilxossiya degani ya'ni u xususan gunoh aqlni kamayishiga juda ta'sir ko'rsatadi ya'ni aynan gunohni qilayotgan bu xos bir qiladigan ishlaridan bu aqlni nuqsoniga ta'sir qiladi sen hech qachon ikkita aqlli odamni ko'rsang agar bittasi allohga itoat qiladi ikkinchisi osiy bo'ladigan odamni agar ko'rsang ikkovi ham aqlli bo'lsa o'shalardan itoat qiluvchini aqli rasoroq komilroq bo'ladi va uni fikri to'g'riroq va uni fikri sog'lomroq va uni nima fikrlashi royi to'g'riroq asad degani sadaddan sadad, sadad to'g'rilik degani fikri to'g'riroq va to'g'rilik uni hamrohi bo'lganligini ko'rasan ya'ni vasavob doim to'g'rilik uni hamrohi bo'lganligini ko'rasan shuning uchun ham qur'on kitoblari aql egalariga qarata bo'lgan xuddi olloh taolo aytgandey e, ey aql egalari mendan taqvo qilinglar dedi va olloh aytdiki ey iymon keltirgan aqllilar allohdan taqvo qilinglar dedi faqat aqlli odamlargina panda nasihat oladi dedi va shu kabi ko'p dalillar bor ya'ni bu aqlni haqiqatda ham aqlni nuqsoniga ta'sir qilar ekan masiyat endi qanday qilib turib aqli raso bo'lgan oqil odam oqil odam bo'la olsin kim man man yasi fi u odam uni qo'lida ya'ni uni changalida turgan zotga uni hovlisida turib va u bilib turib qilyaptiki bu uni ko'rib turganligini kuzatib turganligini shunday bo'la turib qanday qilib turib osiy va uni o'zi undan yashirinib bir joyga panaga o'tolmaydi mana shunday panaga o'tolmasdan turib u ko'rib turganligini bilib turib osiy bo'lgan o'shanday zotga osiy bo'lgan kishi qanday aqli raso bo'ladi bunaqa odam ya'ni aqlli odam shu ishni qiladimi masalan uni changalida turgan bo'lsa ollohni olloh uni kuzatib turgan bo'lsa bu odam ollohndan yashiraolmasa uni biladi bilib turib shunday gunoh qilgan odam qanday qilib komil aqlli deb hisoblanadi va yana ollohni ne'matlarini olloh yomon ko'rgan narsalarga ishlatsa va har vaqt o'ziga ollohni g'azabini u odam chorlab tursa chaqirsa allohni la'natini unga bo'lgan la'natini chaqirsa va allohni yaqinligidan uzoqlashtirishni ollohni eshigidan haydashni o'ziga olib kelsa va ollohni yuz o'girishni olib kelsa olloh uni yordamsiz tashlab qo'yishini u bilan uni nafsi o'rtasi va dushmani o'rtasini shundoq e, bo'sh qo'yib kuy qo'yishini olib kelsa va suqutahu min aynihi va allohni nazaridan soqit bo'lishni va ollohni rozichiligi va muhabbatini shodligidan mahrum bo'lishni va allohga yaqinlashish bilan bo'ladigan ko'z quvonchini va ollohga qo'shni bo'lishga erishishni ollohni avliyolarini jamoasini ichida ollohni jamoliga qarashni va shunga o'xshagan bir qancha narsalarni ya'ni toat ahlini karomati bo'lgan bir qancha narsalarni o'ziga olib kelsa va bir qancha bir qancha uzoqlashtirishni olib kelsada va bundan masiyat ahlini uqubatlaridan bir qanchasini o'ziga olib kelgan odam qanday qilib turib aqli raso komil aqlli deb hisoblanadi bu od bir lahzalik lazzatni yoki bir kunlik deylik yoki bo'lmasa bir umrlik lazzatni deylik ana yani bir umrlik lazzatni afzal ko'rib uni ustun qo'ysada keyin bu lazzatlar kaannaha hulmun lamyakun hech bo'lmaganday tugab ketsa mana shunday lazzatlarni ustun qo'ysa nimadan mana bunday doimiy ne'matlardan va bu buyuk bir katta zafardan ustun qo'ysa balki bu narsalar dunyoyu oxiratni saodati bo'lgan narsalardan bir lahzalik lazzatni ustun qo'ysa qaysi aql shu ishni qiladiagar hujjat unga qoyin bo'ladigan darajadagi aqlni hisobga olmaganimizda edi bu odam majnunlarni o'rnida derdik buni ya'ni lekin majnun demaymiz chunki uni majnun desak undan taklif soqit bo'lishi kerak agar shu taklif unga hujjat unga qoyin bo'ladigan darajadagi aqlni aytmayotgan bo'lsak bu odam majnunlar o'rnida bo'lardi balki majnunlar ham undan ko'ra yaxshiroq bo'laydi undan ko'ra oqibati salomatroq bo'laydi bu min hadal minhaala bu mana shu vajbdan ya'ni mana shu tomondan qaraganda aqlsizlar undan ko'ra yaxshi chunki aqlsizlarga qiyomatda hisob kitob yo'q bu odamga bo'lsa shuncha narsa bor ammo gunohlarni dunyoviy aqlni noqusligiga ta'siri ya'ni bu odam uxroviy aqlni tushundik endi ammo bu tirikchilikda odam hayotdagi hozir masalan aqlliman deb yuribdiyu pul topib yurgan odamlar o'shalarni aqlini noqusligiga sabab bo'ladi bu masiyatlar agar bu noqislikda hamma sherik bo'lmaganda edi ya'ni hammamizda bu noqislikdan nasiba borda agarda bunda sherikchilik hamma sherik bo'lmaganda edi bizni ichimizda itoat qilgan odamlar ichimizdagi osiylarni aqlini noqisligini o'zi ko'rib turgan bo'lardi lekin biz ko'rmayapmizku noqislikni buni nima degani bu hammamiz bir xilmiz degani ya'ni aytyaptiki lekin musibat nima ko'pga kelgan to'y hamma shunday fununu جن اللي نتركه يعني هما هرقل يعني جنون فنون يعني هما وزقيرشه ناسب و ويا عجبا لو صحت الْأُقُولُ لعلمت ان طَرِيقَةَ تحصيل اللذه والفرحه والسرور وطيب العيش انما هو في رضا من النعيم كله في رضاه والالم والعذاب كله في سخطه وغضبه وعجب يعني aqllar agar sog'lom bo'lganda edi bilardiki lazzatni va shodlikni xursandchilik yaxshi yashashni hosil qilish yo'li innamahua firido bu mana bu zotni rozichiligida ekanligini bilardi qaysi zotni ne'matni hammasi uni rozichiligida va alam azobni hammasi uni yomon ko'rishida uni g'azab qilishida bo'lgan zotni rozi qilishda ekanligini inson aql bilardi agar aqlli bo'lganda odam agar aql sog'lom bo'lsa haqiqiy ne'matga erishish kimni rozi qilish bilan bo'ladi va undan mosuvo bo'lish kimni norozi qilish bilan bo'ladi mana buni inson bilardi o'sha zotni rozi bo'lishida ko'zlarni quvonchi bor qalblarni shodligi bor va qalblarni hayoti bor va ruhni lazzati bor hayotni totliligi bor totliligi deymizda buni va yashashni lazzati bor ne'matni eng nimasi xushbo'yligi bor agar mimma minmala shu şu narsalardan shunaqangi narsalar borki agar undan zarra misqolisi agar dunyo ne'matlariga agar o'lchab qaralsa dunyo ne'matlari unga teng kelolmaydigan narsalar bor balki agarda mana shundan ozgina nasiba agar qalbga agar paydo bo'lib qolsa bu odam dunyo va dunyodagi hamma narsalarni unga evazlikka rozi bo'lmay qo'yadi odam o'sha ozginagina bu ne'matga erishib qolsa dunyo va undagi hamma narsaga ham almashmay qo'yadi shu bilan birga bu odam o'zini dunyodan olayotgan nasibasidan ham bunda o'sha utrofda dunyoda dabdababoz bo'lib yashayotgan odamlarni ne'matidan ko'ra kattaroq ne'matni olib yurgan bo'ladi buyog'idan ham masalan bo'ldi senga oxirat bo'lsin degan odam qiynalib turgan bo'lmaydi dunyoni o'zida haligi maishat qilib yurgan odamlardan ko'ra yaxshiroq ne'mat olib yurgan bo'ladi o'zi buyog'idan ham al mana bu ozgina nasiba bilan ne'matlanishiga ma yashubu mutrafin minal humum bu haligi dabdababozlarni ne'matdan foydalanishiga aralashayotgan g'amu anduhlar xafalik va teskarichiliklar aralashmaydi bunga ya'ni bu odam dunyodan foydalangan paytda bitta qattiq non yeb masalan bitta eski kiyim kiysa ham shunaqangi rohat qilib o'tiradi anai dabdababozlar bo'lsa rohat qilay deb o'n besh xil ovqat qildiradi butun uni hazm qilayotgan hazmi taomlar olib keltiriladi hamma narsa olib kelinadi o'sha paytda endi yemoqchi bo'lganda bitta telefon jiringlaydi asabi buzilib o'sha nima yekganligi bilmaydi u yeb bo'lgandan keyin keyin ki, yog'i qilqillab tomog'iga keladi hazm qilsin deb ichgan narsasi ichini bir narsa qilib buzib qo'yadi ana shu mana bunday o'zini nimasiga yog'iga o'zi qovurilib yotgan bo'ladi ana shularga kelgan bu g'amlar qayg'ular u qarshiliklar bunga kelmaydi bu buni bittag'il noniga eski kiyimiga kimni ishi bor uni uni telefoni ham yo'q <laughs> uni telefoni ham yo'q <laughs> yo birov kelib turib mana buni olib ketib qolibsan bermayapsan demaydi o'rnini egallayman demaydi chunki o'rni yo'q uni bu odam ikkita ne'matga ham erishdi ya'ni shu dunyoda <laughs> olayotgan <laughs> ne'matni mutroflardan yaxshiroq oldi va undan tashqari haligi qalbni ne'matiniku oxirat ne'matini buyoqa qo'yavering endi bu ikkita ne'matni olib undan tashqari yana boshqa ikkita ne'matni kutib o'tiribdi endi buni orasida <laughs> unga hosil bo'layotgan og'riqlar bo'lsa bundagi ish xuddi olloh taolo buyog'i aytganday bo'laveradi ya'ni to'g'ri og'riq bor kasal bo'ladi bu odam ham o'ziga yarasha problema borku masalan kasal bo'lganda dori ola desa puli bo'lmaydi alam chekadi odam lekin bu alamga kelayotgan bo'lsak bular xuddi olloh aytganday intakunu talamun agar sizlar qiynalayotgan bo'lsanglar ular ham qiynalyapti sizlar qiynalganlaringday gel lekin sizlar ollohdan ular umid qilmagan narsani umid qilyapsizlar deganday bo'ladi bu buyog'i yani mana ma bu gap bu mubtado bu bub xabar bo'ladi ya'ni xabarga fo kelishi xabarga fo kelishi qachon mubtado o'zini ichiga shart ma'nosini olganligi uchun xabar fo bilan keladi xuddiki haligi buni orasida unga yetadigan alamlarni hosil bo'layotgan alamlarga kelsak uni aytayotgan bo'lsangiz agar u mana bunday bo'ladi deganida u o'sha shart ma'nosini ichiga oladi fala ilaha illalloh ollohdan boshqa iloh yo'q ekan ya'ni buni taajjub ma'nosida haligi musibat ma'nosida aytyaptida dur gavharni bitta tezakka almashtirib yuborgan miskni bo'lsa molni nimasi rojia degani molni tezagi bar degani tuyani tezagi ya'ni bitta durni tuyani tezagiga miskni bo'lsa molni tezagiga almashtirgan va olloh ularga inom aylagan payg'ambarlar siddiqinlar shuhada va solihinlarga hamroh bo'lishni bo'lsa olloh ularga g'azab qilgan la'natlagan va ularga jahannam azobini tayyorlab eng yomon joy ularga taxlangan tayyorlangan odamlarga hamroh bo'lishga almashtirgan odamni aqli qanchalik noqis qanchalik bu odamni aqli noqis ekan Hop. yana gunohni eng uqubatlarini kattasidan gunohlar banda bilan robb taoloni o'rtasini uzishni keltirib chiqaradi uzishga sabab bo'ladi agarda bu uzilish hosil bo'layotgan bo'lsa undan butkul yaxshilik sabablari hammasi uzildi degani bu agar alloh uzildimi undan bo'ldi bu degani hamma yaxshilik ketdi degani bunga hamma yomonlik bunga yetib keldi degani tarmashdi deganiyaxshilik sabablari undan uzilgan va u bilan uni valisi mavlosi bo'lgan undan hech ham behojat bo'lib bo'lmaydigan ko'z ochib yumgunchalik ham bir lahza ham behojat bo'linmaydigan u bo'lmasa bo'lmaydi la buddaainu odamga u chorasiz bo'lgan va undan uni evazi yo'q bo'lgan zotni o'rtasini uzilish sabablari uzilgan va buni o'rtasini uzilishi hosil bo'lgan va uni o'rnigasha yomonlik sabablari unga tomom tutashgan va bu bilan uni eng katta dushmanini o'rtasi aloqa ulangan u odam dushmanini do'st tutgan va taxolla anhuva valiyhu va uni valisi undan voz kechib yuborgan odam mana bunday odamga qanaqangi endi nojot bor qanaqangi yaxshi yashash bor bunaqangi odamga ya'ni butun yaxshilik sabablari uzilib yomonlik sabablari unga butun kiyib o'tirgan bo'lsa qanaqa yaxshi yashash mumkin bu odam Fala ma fi hadal odam mana bunday uzilish ya'ni ollohdan uzilish degani va mana bunday ittisol ya'ni ittisol degani ittisol bi shayton aduvihi ya'ni bu dushmani shaytonga aloqador bo'lishi va ollohdan bunday uzilishlikdagi qayg'u alamlarni turlari va azob turlarini endi qanchaligini hech kim bilolmaydi buni ko'pligidan ba'zi salaflar aytadiki men bandani olloh bilan shayton o'rtasida shundoq tashlab qo'ygan deb bilaman agar olloh undan yuz o'girsa uni shayton o'ziga olib ketib qoladi agar olloh uni o'ziga tortib olsa shayton unga yo'l top olmaydi shaytonni kuchi yetmaydi keyin alloh taolo aytadi bir paytini eslang biz maloyikalarga aytgandikki odamga sajda qilinglar devdik maloyikalar hammasi sajda qilishdiyu iblis sajda qilmadi bu jinlardan bo'ldi ya'ni yoki jinlardan edi tafsir ikki xil tafsiri bor buni bu robbisini buyrug'idan chiqib ketdi fasaqa degani xaroja ollohni buyrug'idan toatsiz bo'lib chiqib ketdi sizlar shaytonni <tabii> va shaytonni zurriyotlarini meni bu yoqqa qo'yib o'shani do'st tutasizlarmi holbuki ular sizlarga dushman bo'la turibal zolimlarga bu almashish qanday ham yomon almashish bo'ldi ya'ni ollohni o'rniga shaytonni do'st tutyapti alloh subhanava taolo bandalariga aytadi men sizlarni otalaringni hurmatlaganman va uni qadrini buyuk qildim va uni undan boshqa hammadan uni afzal qildim va maloikalarimni hammasini uni hurmatlab uni ulug'lab sajda qilishga buyurdim ular menga itoat qilishdi farishtalar va aba aduvi vaduu ya'ni meni va uni dushmani unga unamadi ya'ni shayton uni dushmani deb odamni dushmani shayton meni amrimga osiy bo'ldi meni toatimdan chiqib ketdi endi sizlarga qanday to'g'ri keladi mana shundan keyin uni va uni zurriyotlarini meni qo'yib sizlar ularni vali tutib do'st tutishlaring do'st tutib menga osiy bo'lib unga itoat qilishlaring va meni rozichiligimga xilof qilib uni o'zlaringga vali tutib do'st tutishlaring holbuki aslida u sizlarga eng qattiq dushman u shayton ollohni dushmani deyilgani bilan lekin aslida kimni dushmani u odamni dushmani u allohga nima qilaardi dushman bo'lib favalaytum adui sizlar bo'lsa meni dushmanimga do'st bo'ldilaring va menga dushmanchilik qilish bilan holbuki men sizlarni unga dushmanchilik qilishga buyurgan edim dushman bo'linglar uni dushman tutinglar fattahizuhu aduva degan sizlar bo'lsa uni o'zlaringga do'st tutilaring kim bir podshohni dushmanlarini o'ziga do'st tutsa u podshoh ham uni dushmanlari ham uni dadida bir xil bo'ladi ya'ni podshohni dushmanlarini do'st tutgandan keyin bunga podshoh ham nima bo'ladi dushman bo'ladi chunki muhabbat va toat bu itoat qilingan kishini dushmanlarini dushman tutish bilan va uni do'stlarini do'st tutish bilangina bo'ladi ya'ni qachonki muhabbat bilan toat ta tamomiy bo'ladi kimga itoat qilgan bo'lsa o'sha itoat qilgan kishisini dushmanlarini dushman tutish kerak do'stlarini do'st tutish kerak bundan boshqasi toat bo'lmaydi ammo sen bir podshohni dushmanlarini o'zingga do'st tutib keyin men podshohga ke, muvoliyman men podshohga do'stman deb davo qilishing bu mumkinemas narsa bu muhal ish buaduauvalaku bu qachonki podshohni dushmani sizlarga dushman bo'lmasa shunday hozir aytganimiz endi qanday agar u haqiqatda o'zi sizlarni dushmanlaring bo'lsachi sizlar do'st tutgan odam sizlar bilan uni o'rtasidagi adovat bo'ri bilan qo'yni o'rtasidagi adovatdan ko'ra kattaroq bo'lsachi o'zi aslini olganda bo'ri bilan qo'yni o'rtasida nima adovat bor uni nima bog'liqligi bor rizqligi bor faqat qoni to'ysa bo'ldi bo'ri och bo'lsa keladi och bo'lsa keladi a u shaytonchi qachon qoni to'yadi uni nimaga rozi bo'ladi u ertayu kech qish yoz degan narsa yo'q dam olishga ketmaydi shayton bir joylargada otmuskaga chiqib ketdi shayton deb ollohni ustidan ya'ni bo'ri masalan qo'yishi mumkin lekin hech qachon shayton qo'ymaydi aqlli <laughs> odam qanday qilib turib o'zini dushmanini va o'zini do'stini va undan boshqa mavlosi yo'q bo'lgan mavlosini yakka yolg'iz mavlosini dushmanini o'ziga do'st tutishi qanday aqlli odamga to'g'ri keladi alloh olloh va taolo mana bu do'st tushni nechoqlik xunuk ekanligini mana bu so'zi bilan olloh bizga e, e, aytadi vahum lakum adu deb bu shaytonlar sizlarga dushman bo'la turib a deydi bu do'st juda xunukligini robbihi deb robbisini buyrug'idan u chiqib ketdi toatidan fosiq bo'ldi mana shundan ma'lum bo'lyaptiki uni robbisiga bo'lgan adovati va bizga bo'lgan adovati bulardan har biri mana shu ikkita adovatidan har biri unga dushmanchilik qilishga sabab bo'layotgan sabab bu ya'ni unga dushman bizni dushman tutishimizga ikkosi ham yaraydi birinchisi ollohga dushman bo'lganligi adovati va biri ya'ni bizga bo'lgan adovat har ikkisi o'zi sabablikka yaraydi endi bu do'st tutish nimasi endi shunchadan keyin endi nega sizlar shaytonni o'zlaringga do'st tutyapsizlar va bu qanaqa almashtirish bu ollohni qo'yib shaytonni aft bu almashtirlgan narsa zolimlarga qanday ham bir yomon narsa bo'ldi bu, bu, -narsa, bu. Tahta -min -al -ajib. mana bu xitobni ostida juda ham ajoyib bir yumshoq bir itob turi borligiga o'xshaydi ya'ni bu qanaqa almashtirish bu degani ey sizlarda kalla bormi o'zi nima qilyapsizlar o'zi qayerqa qarab ketyapsizlar deganida bu bu latif top shundayki men deydi alloh taolo go'yoki aytyapti shu oyatni ma'nosida men iblisni o'zimga dushman tutdim qachonki u şey sizlarni otalaring odamga farishtalar bilan birga qo'shilib sajda qilmagan paytida vaqtida men uni dushman tutdim uni dushmanchiligi sizlarni deb bo'ldi o'zi ollohga dushman bo'lib qolganligi nima uchun bo'ldi sizlarni deb bo'ldi keyin mana bu dushmanchilikni oqibatida sizlar o'zlaring bilan uni o'rtasida sulh ahdini tuzib olibsizlar endi bu nima degan gap bu a o'zi sizlarni deb o'zi shuncha gap bo'luvdi endi bo'lsa sizlar nafaqat uni do'st tutish ibodat qilib ketdiku odamlar shaytonga alloh ya'ni qarasangiz holat xuddi shuni o'zi boshqa narsa emas bu faslun fasuny yani, bo'lim yana gunohni uqubatlaridan biri gunoh umrni barakasini yo'q qiladi rizqni barakasini yo'q qiladi ilmni barakasini yo'qotadi amalni barakasini toatni barakasini yo'qotadi umuman olganda bu din va dunyoni barakasini yo'qotadi tam haq degani ya'ni yo'qotishni bir l turida o'zbek tilida nima desak bo'ladi uni barakani o'chiradi o'chirish ma'nosidada bu yerda tamoman yo'qotish hop ollohga osiy bo'lgan odamdan ko'ra umrida ham dinida ham dunyosida ham barakasi kam odamni ko'rmaysan yerdan barakalar xalqni osiyligi tufayli o'chirildi o'zi mana shu sabab bo'ldi xalq osiylik qiluvdi baraka shu bilan ketdi alloh taolo aytadiki agar qishloq ahli iymon keltirib taqvo qilganlarida edi biz ularga osmonu yerdan barakalarni ochib qo'ygan bo'lardik dedi olloh taolo aytdiki vataqomu ao agar odamlar to'g'ri yo'l ustida istiqomatda turishganda edi biz ularga zilol suvlar bilan ularni sug'organ bo'lardik banda rizqdan qiladigan gunohi sababli mahrum bo'lib qoladi bu qoida bu al abda la yuhramu rizq inson qiladigan gunohi sababli rizqdan mahrum bo'ladi hadisda keladi inna ruhal ruhi ruhul qudus ya'ni jibril alayhissalom meni qalbimga hozir vahiy keltirdiki birorta jon rizqini to'liq olmaguncha o'lmas ekan shundoq ekan sizlar ollohdan taqvo qilinglar va rizq talab qilishda chiroyli yo'l tutinglar chunki ollohni huzuridagi narsaga faqat toat bilangina erishilnadi sizlar shoshiltirib bir narsani agar qanday yo'l bilan bo'lsa olmasam kelmaydi deb o'ylamanglar u rizq bo'lsa keladi rizq bo'lmasa kelmaydi olloh taolo butun shodlik xursandchilikni rozi bo'lish va ishonchda qilib qo'ydi ya'ni allohni qadariga rozi bo'lish va allohga haqiqiy va'dasiga ishonishda bo'ldi bu xursandchilik kim allohga rozi bo'lsa ollohni qadariga va ishonsa mana bu odam xursand bo'lib yashaydi va g'amu anduhni qayg'u xafaliklarni shakda va qadarni yomon ko'rishda qilib qo'ydi inson shakda bo'lsa bu shak ilmda ya'ni olloh qaydan beradi bu beraman degan qayedan beradi u olloh desa masalan ishonmasa va yomon ko'rsa qadarni olloh taqdir qilgan narsalarni odam har xil gaplar yomon ko'rsa mana bu odamdan g'amu anduh qayg'u ketmaydi hech qachonimom ahmad zuhd kitoblarida aytgan asar oldinda aytib o'tdik olloh aytgan ediki izatu men ollohman agar rozi bo'lsam baraka beraman meni barakamni cheki yo'q agar g'azab qilsam la'natlayman meni la'natim yetti pushtiga borib yetadi insonni yetti pushtiga borib yetadi rizqni kengligi va amalni kengligi uni ko'pligi bilan bo'lmaydi umrni uzoqligi oy yillarni ko'pligi bilan bo'lmaydi lekin rizqni kengligi umrni ko'pligi undagi baraka bilan bo'ladi oldinda aytib o'tdik oldinda o'tdiki bandani umri bu uni hayot muddati dedik va ollohdan yuz o'girgan odamni hayoti yo'q uni o'lgan odam hisoblanadi ollohdan yuz o'girib ollohdan boshqa bilan shug'ullangan odamni hayoti yo'q balki hayvonlarni hayoti buni hayotidan ko'ra yaxshiroq bo'lib qoladi chunki insonni hayoti uni qalbi va ruhini hayoti bilan hayot bo'ladi uni yani qalbiga bo'lsa hayot faqat uni fotirini yaratuvchisini tanishi bilan uni yaxshi ko'rish bilan unga ibodat yolg'iz uni o'ziga ibodat qilish unga qaytish uni zikr qilish bilan xotirjam bo'lish bilan va unga yaqinlashib ovunish bilan bo'ladi kim agar mana shu hayotni yo'qotar ekan bu butkul hamma yaxshilikni yo'qotgan bo'ladi agar uni o'rniga nimani evaz olsa olsin ya'ni nimani olgan bo'lsa olsin topolmaydi dunyoda dunyoda yoki dunyoni o'zi butul ashqal dashqal hamma narsasi bilan bu hayotni evazi bo'lolmaydi vaminkul banda yo'qotayotgan har bir narsasidan evaz bor agarda ollohni yo'qotsa undan hech hiç ham hech bir narsani evaz qilib ololmaydi odam ya'ni banda yo'qotayotgan har bir narsani o'tib ketgan topolmagan narsasini evazini topadi baribir ya'ni asli o'zi bizzat faqir bo'lgan kishi ya'ni bizzat faqir inson turgan turmushi turgan turmushi faqirlikdan iboratda turgan turmushi faqirlikdan iborat bo'lgan inson o'zi aslida boy bo'lgan zotdan qanday behojat evaz oladi ya'ni ollohdan ollohni o'rniga inson nimani olib kelishi mumkin o'ylab ko'ring va turgan turmushi ojizlikdan iborat bo'lgan kishi inson o'zini zoti bilan qodir <laughs> bo'lgan zotdan qanday endi o'rinbosar <laughs> olib kela oladi boshqa narsa topa oladi va o'zi o'lik bo'lgan kishi hech ham o'lmaydigan tirik zotdan qanday evaz ola oladi va maxluq bo'lgan kishi xoliqdan qanday evaz ola oladi yoki uni o'zi asli vujudi ham yo'q unga o'zi zotidan hech bir narsasi bo'lmagan inson qanday qilib turib uni boylik va hayot va komillik va uni vujudi va rohmati o'zini zotini lavozimlardan ya'ni o'zi bo'lishi kerak bo'lgan zot mana shunday bo'lmasa bo'lmaydigan zotdan qanday qilib evaz oladi oladizarra misqolichalik narsaga ham ega bo'lolmaydigan kishi osmonlar va yerni mulki uniki bo'lgan zotdan qanday qilib turib evaz ola oladi u odam ollohga osiy bo'lish rizq va ajalni inson umrini barakasini o'chirib yuborishga sabab bo'lganligi buni qanday tushunishimiz mumkin nima uchun sabab bo'ldi chunki shaytonabi ana shayton yani ana shu masiyatga va masiyatni qilgan odamlarga shayton berkitilgan ya'ni qayda masiyat bo'lsa shayton o'sha yerda qayda masiyat qiluvchi odam bo'lsa shayton o'sha bilan birga fa sultonuhu alayhim va shaytonni saltanati o'shanday odamlarga sultonuhu yatavalonahu aytdikku oyatda o'shada bu shaytonni saltanati ya'ni boshliqligi o'shanday odamlarga bo'ladi va shaytonni havolasi havalatuhu al dvan shaytonni havolasi ya'ni bor anaqa degan bor sen degandagi havola qayerga jo'natilgan ana shu ro'yxatga jo'natilgan u ro'yxat masiyat ro'yxatiga jo'natilgan boroa masiyatdagi ro'yxatidagi odamlarni oldiga borsin deb shayton o'sha yerga jo'natilgan va ahlihu va shaytonni ahli o'zi uni do'stlari bo'ladi har qanday narsa agar shaytonga tutash bo'lsa shaytonga bog'liq bo'lsa shayton bilan birga bo'lsa o'sha narsani barakasi o'chgan bo'ladi shuning uchun ham alloh taoloni ismini zikr qilish mashrur qilingan yeyishda ham ichishda ham libos kiyishda ulov minishda ahliga yaqinlik qilishda ana shularni hammasida ollohni ismini zikr qilish shariat qilindi nima uchun chunki ollohni ismida bilan muqorana qilishlikda baraka borligi uchun ollohni ismi bilan birga bo'lgan narsada baraka borligi uchun va zikrusmihi ollohni ismini aytish shaytonni haydaydi va shundan keyin baraka hosil bo'ladi vala muari va unga teskari chiquvchi narsa bo'lmaydi keyin va kullu shayin la yakunu ammo olloh uchun bo'lmagan har qanday narsani barakasi sug'urib olingan bo'ladi chunki robni o'zi yolg'iz o'zi barakasi zohir bo'lgan zot tabaraka degani zohirat barakatuhu deganda barakasi zohir bo'lgan oliyligi ulug'vorligi zohir <laughs> bo'lgan zot barakani hammasi ollohdan va ollohga mansub har <laughs> qanday narsa muborak <laughs> hisoblanadi nimaki ollohga mansub bo'ldimi baytulloh desangiz yoki boshqa ahlulloh desangiz ibadulloh desangiz hamma narsani qaysini agar ollohga nisbatlab aytingki o'sha narsa muborak degani ollohni kalomi muborak mana kalamuhu ollohga nisbat berilyaptimi barakali degani muborak degani barakali degani va rasuli muborak ollohni rasuli bo'lganligi uchun og'zidan chiqqan so'lagi ham barakali bo'ldi rasulini har bitta kalominiki qo'yavering endi va mo'min bandasi xalqiga foydali mo'min bandasi muborak ollohni mo'min bandasi bo'lgandan keyin bu qayerga borsa haligi vajalani mubarakan aynamakun qayerda bo'lsam ham meni barakali qildi dedi alloh taolo mana iso alayhissalom va baytuhul harom muborak ollohni baytul haromi muborak ollohni yeridan kinonasi bo'lgan ya'ni shom yerlari bu ardul baraka baraka yerlari bo'ldi kinanatuhu ollohni kinonasi uqdona uh deb ismlani o'sha uqdondan o'qlar uh chiqqanday bundan payg'ambarlar qaynab chiqqan joy eng ulug' odamlar imomlar chiqqan joy kitoblar tushgan joy va vasofaha bil baraka olloh taolo o'zini kitobida oltita o'rinda uni baraka deb ismlagan ya'ni nimani shomni yerlarini fala mutabarik baraka beruvchi faqat yolg'iz o'zi illa vaa ilayhi baraka berilgan narsa nimaki allohga mansub bo'lsa unga baraka berilgan a'ni ila muhabbatihi ya'ni allohni muhabbatiga allohni ulug'iyatiga va rozichiligiga mansub bo'lgan narsa albatta muborak bo'ladi va illa kulluhu o'zi aslida koinotda hammasi ollohni rububiyatiga xalqiga mansub lekin bu yerda şey, masalan ibadulloh deganda kimni nazar tutamiz biz ibadulloh deganda ana o'sha ollohni muhabbat va ulugiyati va rizoligiga mansubdi aytyapmiz ammo allohni rububiyati va xalqi e'tibori bilan qarasak fir'avn ham ollohni bandasiku allohni bandasi bo'lsa unga baraka beriladi desak fer'avn tushmaydiku bu gapga -e demak bu ollohni rububiy va xalqidan rububiyatidan kelib chiqqan bandalig emas allohni ulug'iyatidan rozichiligidan muhabbatidan kelib chiqqan bandalik o'sha nisbatda aytyapmiz va olloh taolo o'zidan nimani uzoqlashtirgan bo'lsa shaxs bo'ladimi ay narsa bo'ladimi so'z bo'ladimi amal bo'ladimi buni hech bir barakasi yo'q uni yaxshiligi bo'lmaydi va nimaki alloh taologa yaqin bo'lgan bo'lsa mana bu o'sha narsada qanchalik yaqinligiga qarab baraka bo'laveradi ya'ni ollohdan uzoqlashgan narsa bebarakalashaveradi yaqinlashsa barakali bo'laveradi barakani ziddi ayni teskarisi la'nat bo'ladi olloh la'natlagan yer olloh la'natlagan shaxs yoki olloh la'natlagan amal bular yaxshilikdan va barakadan eng uzoq narsa hisoblanadi va kullu matta nimaki mana shu narsalarga agar nima borib qo'shilsa o'shanga bog'lansa vaan min va unga bir yo'l topsa o'shanga bir aloqador joyi bo'lsa unda hech ham bir baraka bo'lmaydi mana alloh taolo o'zini dushmani iblisni la'natladi va uni o'zini xalqini ichida o'zidan eng uzog'i qildi uni dedi ya'ni shaytonni hukm qildiki mendan eng uzoq bo'l yo'qol ket dedi endi shayton tarafidan bo'lgan har qanday narsani allohni la'natidan nasibasi bo'lib boraveradi unga yaqinligi va unga bog'liqlik darajasiga ko'ra ya'ni qanchalik shaytonga bog'liq bo'lsa qanchalik shaytonga yaqin bo'lsa shuncha la'nat shunchalik oshib boraveradi ma mana shu joydan endi bilamizki masiyatlarni umrni rizqni va ilm va amalni barakasini o'chirishda ta'siri juda katta ekanligini mana shu yerdan bilamiz ollohga osiy bo'lingan har qanday vaqt yoki ollohga osiy bo'lingan har qanday mol yoki badan yoki obro' yoki ilm yoki amal bo'lsin ala sohibihi laysalahu u sohibini zarariga bo'ladi bu vaqt o'tgan vaqt bu sarflangan pul hamma narsa sohibini foydasiga emas bu falaysa umruhu va maluhu va va qutuhu yoki insonni umri insonni moli insonni ozuqasi yoki quvvati desak ham bo'ladi insonni obro'ysi insonni ilmi amali qachonki u bilan allohga itoat qilgan bo'lsa o'sha narsa insonni umri hisoblanadi amali hisoblanadi o'sha foydali shu allohni zikri vahi va mavalahu deyiladiku o'sha ollohni zikri bilan birga bo'lgan narsalargina bo'ladi shuning uchun ham odamlardan bu dunyoda yuz yil yashagan yoki shu kabi yashaganlar bor va uni umri o'n yilga yoki shunga atrofigacha ham yetmaydi o'n yashar bolani umriday barakali bo'lmagan uni umri hech narsa qilmaganda hayotida faqat gunoh boshqa bir aytarlik narsa hayotida bo'lmagan bo'ladi ka xuddi shu kabi ba'zi odamlar bor tog'day tog'day tillo tangalarga kumush tangalarga ega bo'ladi va haqiqatda uni moli bo'lsa ming dirhamga ham yoki shunga o'xshaganga ham yetib bormaydi ya'ni ming dirhamni ishini qilmagan bu dunyoda yashab milliard milliard puli bo'lgani bilan ming dirham sadaqa qilingan joyni ajrini egallamagan bu xuddi shunday obro'i ham ilm ham xuddi shunday termiziyda keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar a dunyo maunatun dunyo bu la'natlangandir dunyodagi hamma narsa la'natlangandir illo olloh azza va jallani zikri va allohni zikriga zikri yaqin bo'lgan narsalar man la'natdan uzoq qaysi joyda ollohni zikri bilan birga bo'lgan bo'lsa allohni zikri yoki zikri birga bo'lgan bo'lsa masalan ovqatni işte, yeyishda bismillah deysiz kiyim kiyishda işte, bismillah allohni zikri bilan birga bo'lyapti bular hammasi mana bu narsalar la'natdan uzoq bo'ladi va olim yoki mutaallim ham xuddi shunday bu narsa ya'ni foydali umr o'tgan la'natga kirmaydi bular va boshqa bir asarda kelgan dunyo la'natlangan undagi hamma narsa la'natlangan illo olloh uchun bo'lgan narsalar bundan mustasno bu ham xuddi yuqoridagi hadisni ma'nosi <fazâ> mana bu narsada xossatan baraka ana yani shu narsada bo'ladi vallohu mustaan demak barakani yani nima qilishda olib kelishda ollohdan o'zi madad so'raymiz ollohdan so'ralingan bu narsa allohu ollohu ala <laughs>